Mana bu yoqda o'yin bo'lyapti ekan. O'sha somsani kim kim yeyapti. Hozir syomka qilamiz mana. Assalomu alaykum. Olsak bo'ladimi, aka? Ha? Mana. Akalarimiz somsa yeyapti. Qaranglar, rekka chiqadilar hozir. Samarqanddan. Да, как раз земляк lar, ha? Nakutетонda yakdan yak qatim deyim. Azim aka deb chiqasiz. Ha? Endi yaxshi bo'ldi, bemalol bexijolat. O'yla buni. Sizlar ham hammalaring yemoqchimisizlar? Yo bitta sizmi? Bitta siz. Ha, ketdik. Pul to'playapsizmi? Ha? Pul to'playapsizmi siz? Qani soat mana bu yerda taymer, vaqt. U qanchada yeyish kerak? 15 daqiqada. 15 daqiqa. Priz 400 ming и 6 ta so'g'aman, 6 ta. Всё, давай, qani boshladik. 2 ketdi. Ketdi. Boshladik. Boshladik. Gazetam, gazetam. Flash olib beraman. Ha? Nima berishni berasan? Ketdi. Voh. Alo, 8-xona yutib qo'ydingiz-ku. Men yutib qo'yadim. Ikkinchi xona edimi? Ikkinchi. Давай, jo'ra. Так, mana. 1 minut bo'ldi. Поддержка da sheriklari. Qarasang. Поддержка qilamiz deb keluvdi, lekin somsaga поддержка qilib hozir o'zlari o'zlari. Yo'q, biz ham hozir yeyishga bordik. Isiraganda bu sovutish kerak. Bosib beray. Uf deb turing unda. Soviydi-da. Oldin kelganmisizlar? Ha, bir ikki marta kelganmiz. Yo'q, o'ynaganmisizlar? Yo'q, o'ynamay ketgan. O'ynamay Yurak ketgan. tosh bermagan. Ha. Izlab olib kelyapmiz. Boz bir kishi o'zingizga oldingizmi buni? Yo'q, ikki kishi ha? Ha. Bu ham ikki kishilik ha sizlarda? O'ylab ber. Bir kishilik ketyapman. Mana bir kishilik. Musulmon bizlar ham senga mana. Suvlar Ikki kishi. sharshalardan chiqayotgan chiqyapti. Buloqdan suv chiqqan deyaptilar. Bunga bulyon shart emas-ku. Yo'q, yo'q. Mana bulyonni o'zi. Endi bizlar ham boramizda. Ha? Bizlarga borasiz? Подписчик siz ham? Ha? Samarqand qayerdasiz? Tayloq. Tayloqdanmi? Direktor remont bo'ldimi? Rekka remont bo'ldi, 2,5 ming bo'ldi. Mana. Jo'rajon bemalol ekan vaqti. Bemalol yeyver. Nondan o'tirib qo'yasiz. Bo'ldi 9 minut. 9 minut. Hamma yarmini yedilar-ku. Yo, go'sht qolmadimi? Xamir qoldi. Somsa tugadi, somsa. Bu чисто qo'y go'shti bu. Mol go'shti. Mol go'shtimi? Mol go'shti. Mol go'shti. Mol go'shti qo'ydim emas. Qo'y dumbasi, ha. Bosim buva kimni nomlari bu? Alisher akam dadasining eng katta akasini nomi qo'ygan. Ha. Bu adres qayer bu yoq? Adresimiz Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani G'ozg'ontepa mahallasida. Bu somsani olsang bir tovoq bo'lar ekanda bu. Ha? Bir tovoq. Hammasi ichida ekanda. Да. 10 minut bo'ldi. Так что dinozavr somsa yeyish oson emas ekan. Dinozavr somsa bu. Kunda nechta somsa sotiladi? Bu? Kunda bir 3 mingtaga sotiladi. 3 mingta обычный, mana maydasini deyapsiz. Anig'ini bilmayman aka. Ну, taxminan-da, taxminan. Ha, yaxshi. Nonni yesangiz, nonni juda yutish qiyin ekan. Aylasini aralashtiravering. Safishgan o'rnimda. Поддержка da do'stlari. Jo'rajonim, давай. Ha. 2,5 minut bo'ldi. 2,5 minut qolibdi mana. Ay, kosasi ham bor u. Kosa ketish oson uni. Kosa bitta shunday ko'tarishga ketadi buni. Ha. Hamma gap mana shu noniga ekanda. 1,5 minut qoldi. Foydasi yo'q. Ha, anasini yelmayapsan-da, xamirni. Yordam yordam qilaymi xamirga? Yo'q, aka. Ha? Shuni to'rtta o'tiribmiz, ha? Shu xamirdan shuni senga yordam qilib yutar ekansan. Biroz biroz tegmaydi. Shunday lekin. Bir minut qoldimi? Ha, bir minut. Yo, давай, давай. Ha. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. 10 sekund. Hayajonli daqiqalarda. Hayajonli da. Bitta bosing. Ha, Jo'rajon, ha? Bo'ldimi? Bo'ldi. Yeee. Aka, bonus 10 sekund bering, qani. 18 sekund. Bo'ldi. Aka, yutmadilarmi? Yutqizib qo'ydi akamiz. Yutqizib qo'ydi. Mana, Qo'ziqlar olishingiz kerak. Qo'ziqlar yo'q. mana yutqizib qo'ydi akamiz. Samarqandliklar yovmaydi.